Afg'onistonda Erkin Vohidovning Ruhlar usyoni nomli kitobi nashr etildi. Kitobni o'zbek yozuvchisi Muhammad Yosin Eldosh kiril yozuvidan arab alifbosiga o'girib nashrga tayyorlagan. Eldosh afg'onistonlik o'zbek yoshlarini o'zbek adabiyotlarini o'qishga ehtiyojlari katta bo'lganini sezgan holda mazkur kitobni chop etib, xonandalarga yetkazganini aytadi. Men bu kitobni yaqinda Kondit akademisyen doktor Muhammad Yaqub Vohidiy Javuzjoni kitobxonasidan olib o'qigan edim. Kitobning matnini siril alifbosidan hozirgi Afg'oniston o'zbek chog'dosh tilida qabul bo'lgan alifboga o'girib nashr etdim. Erkin Vohidov Ruhlar usyoni she'ri dostonini Bengalning otashnafas inqilobi shoiri Nazrul Islom hayoti haqida yozgan. Afg'onistonlik o'zbek ziyolilari mamlakatda o'zbek adabiyotlari tanqisligidan shikoyat qiladilar. O'zbek jurnalisti Basir Ilg'or ushbu bo'shliqni to'ldirishning birdan bir yo'li qo'shni O'zbekistonda nashr etilgan adabiy asarlar matnlarini arab yozuviga o'girib nashr etish deydi. Afg'onistonda o'zbek tili taraqqiyoti uchun bo'lgan yoki o'zbek tilini rivojlantirish uchun bo'lgan imkoniyat shuncha torki, bu hozirgi kundagi talabga javob bera olmaydi. Ya'ni shunday ekan, biz birinchi bo'lib O'zbekistonda yaratilgan badiiy ilmiy asarlardan foydalangan holda Afg'onistondagi o'zbek tilini taraqqiy ettirishimiz zarur. Ziyolilarimizga, ustozlarimizga taklifim shuki, ular bir ittifoq tuzib, bir uyushma tuzib, o'sha badiiy asarlarni afg'onistonliklar o'qiy oladigan arab imlosiga o'girib xalqqa taqdim qilsagina o'zbek tilini rivojlantirish uchun bo'lgan bir jarayon ancha tezlashadi. Xalq tili, o'zbek tili ancha bu taraqqiy etgan bo'ladi, ancha rivojlangan bo'ladi. So'nggi oylarda Afg'onistonda o'zbekistonlik taniqli yozuvchilarning bir qator asarlari arab yozuvida chop etildi. Bundan chamasi 6 oy oldin Erkin Vohidovning ijodiy namunalarini o'z ichiga olgan Tarixingdir ming asrlar ichra pinhon o'zbegim nomli boshqa bir she'riy to'plami poytaxt Kobulda nashr etilgan edi.